o'rtoqlar. Erkin. Huquq tartibot idoralari xodimlari. Qo'shma farmoyish tasdiqlangan. Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya, Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan qo'shma farmoyishga asosan zarbdor oilaga e'lon qilingan. Bu masalalarda qo'shma o'sha farmoyishda ko'rsatilgan masalalar tushuntirib berdi. Asosiysi bu yerda tadbir qatnashayotganmiz, sizlarning sog'liqlaringiz, sizlarning xavfsizliklaringiz. Ikkinchisi mana shu tumanda mana joyiga chiqqan paytiga tumanda nima deydi, odamlarni ichiga vahima uyg'otish degan narsadan chekinish kerak. O'zlaring o'sha belgilab ko'rsatilgan paytda rahbarlarga doklad turish kerak. Hamma mana shu o'zlaringni xavfsizliklaringni himoya qiling. Sizlarni uylaringizda farzandlaringiz, ota-onalaringiz kutmoqda. Shuning uchun qo'pollik qilmasdan, janjal chiqarmasdan, faqat xushmuomala bilan takrorlab aytayotganim sababi ayrim hududlarda shunaqa holatlar sodir etilyapti. O'sha zarbdor oilaga davomida birinchi o'sha maqsadimiz hammamiz ham o'sha huquqni muhofaza qiluvchi organlarning maqsadi o'sha jinoyatchilik oldini olishga qaratilgan. Har qanday ko'rinishdagi huquqbuzarlik va jinoyatlar joyida bartaraf bo'lishi kerak, uni oldini olish kerak. Bu bo'yicha avvalambor o'sha me'yoriy huquqiy hujjatlarda belgilangan o'sha harakatlarni qilib, o'sha birinchi o'rinda o'z xavfsizligimizni esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Respublikamizda o'tkazilayotgan kabi Samarqand viloyatining Uchtuxon tumanida ham huquqni muhofaza qiluvchi idoralar qo'shma farmoyishiga asosan zarbdor oilaga o'tkazilib, bunda asosiy e'tibor shu Uchtuxon tumanida tumandagi barcha hududlarni profilaktik ishlarni olib borilib, unda shu asosiy e'tibor tumandagi barcha oshxona, kafe, barlarda ular nazoratini olib, undan tashqari shu ko'chada bemaqsad yurgan fuqarolarni shu tegishli tartib asosida tashkillashtirib borish. We'll be right back.